Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Internet va Markaziy Osiyo. Amerikalik olima nigohida. Obama qurol nazoratini kuchaytirish payida. Xalqlarni yaqinlashtirgan daraxtlar. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Qo'shma Shtatlar poytaxtidan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Dasturimizni bugun Washingtonning gilos gullariga burkangan go'zal bir maskanidan olib bormoqdamiz. Bugungi hayotni internetsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Odamlar orasidagi asosiy aloqa bugun global tarmoqda yoki uyali telefonlarda. Markaziy Osiyo ahli, ayniqsa yoshlari internetda nimalar qilayotganini yaqindan kuzatib borayotgan amerikalik olima Sara Kenzer yaqinda Washingtonda bo'lganida uni suhbatga tortdik. Kenzer xonim Al Jazeera singari xalqaro telekanallar va registan.net singari tahlil saytlari bilan hamkorlik qiladi. Markaziy Osiyo uning diqqat markazi. Welcome to the Voice of America. Thank you for being with us. Markaziy Osiyoda internet va ijtimoiy tarmoqlar xususida ilmiy ishlar yozgansiz. Mintaqa bugun tashqi dunyoga qanchalik ulangan degan bo'lardingiz? That really varies country by country. There's different penetration. Mamlakatga qarab turlicha. Qozog'istonda eng yuqori, O'zbekistonda 20% dan oshadi va o'tgan 5 yil ichida internet keng qanot yozdi. Qirg'izistonda ham ancha tez o'syapti. Tojikiston va Turkmanistonda ancha past degan bo'lardim. Afghanistan is very low. Tajikistan is also very low. The Uzbek government recently. O'zbekiston hukumatining bildirishicha, aholining deyarli 3dan 1 bugun internetda. Ishonasizmi bu ma'lumotga? That is close to reality. I really wouldn't know. I don't have a shahar joylarida internetga kirish imkoniyati kengayib borayotganini hisobga olsak, bu ma'lumot ishonchsiz demagan bo'lardim. O'zbekistonda internet matbuot rivojlanmoqda, albatta bu ko'proq odam global tarmoq kirayotganini ko'rsatadi. 2008-2009 yillardan beri ijtimoiy tarmoqlarda ham o'zbekistonliklar sezilarli darajada ko'paydi. Masalan, Odnoklassniki va Facebookda. Our research shows that ko'pchilik hozir uyali telefon orqali internetga kiradi. Yes. Lekin ular bu yo'l bilan qancha informatsiya olmoqda? Bu borada biror fakt keltirish qiyin, shunday emasmi? I think that's very hard to tell, particularly. Masalaning murakkab jihati shuki, odamlar axborotni o'qiyotgan bo'lishi mumkin, ammo bu borada sizga ochiq aytmaydi yoki ko'rayotgan xabarlarning tagida sharh qoldirmaydi. Masalan, ferganaews.com da odamlar bir-birini ogohlantirayotgani, tanqidiy fikrlari uchun nishonga olinishi mumkinligi, milliy xavfsizlik xizmati kuzatayotgani haqida nasihat qilayotganini ko'ramiz. Ayrim hollarda hatto odamlar bir-biridan shubhalana boshlaydi. Mana shunday muhitda omma aksariyat hollarda internetda aynan nima qilayotganini ochiq aytishga qo'rqadi. A lot of obviously critical sources of information. Tanqidiy manbalarga to'siqlar qo'yilgan. Amerika ovozi, BBC va Ozodlik qolaversa, ferganaews.com'ga hukumatlar mana zamonaviy texnologiya hayotimizga kirib kelmoqda deya qanchalik maqtanmasin, ular axborot oqimini cheklamoqda. Blokirovka kun tartibida. We have blockages. Right. I think that's kind of in keeping with their Albatta, chunki siyosiy mentalitet o'zgarmagan. Muammoni ochiq muhokama qilish, amaldagi siyosatni tanqid qilish aybli ish deb qaraladi. Internet kafelarda siyosiy saytlarga kirmang deya ogohlantiriladi. Lekin texnologiya turmushning ajralmas qismiga aylanar ekan, axborotga nisbatan talab ham oshib boraveradi. We know that Odnoklassniki is the most popular social network and then Facebook. Shunisi ma'lumki, ijtimoiy tarmoqlar, masalan, Odnoklassniki va Facebook tobora ommalashib bormoqda. O'zbekiston hukumatı tashabbusi bilan o'zbekcha tarmoqqa Muloqot.uz'ga ham asos solindi. Mana shunday saytlarning jamiyatga, madaniyatga, insonlar dunyoqarashiga qanchalik ta'siri bor deb o'ylaysiz?
I can't go on Moloko because I'm not an Uzbek citizen and you know that's the goal of it is to create Moloko us haqida biror narsa deya olmayman chunki O'zbekiston fuqarosi bo'lmasangiz u yerga kira olmaysiz. Aniqlashimcha u hukumat nazorati ostidagi manba va odamlar istagan mavzuda masalan siyosiy masalalarda tanqidiy fikr almasha olmaydi. Hukumat odamlarning xorijdagi muxolifat diaspora yozayotgan ma'lumotlarni ko'rmasligini xohlaydi albatta. Lekin muloqot o'z tarafdorlari nazarida bu aynan O'zbekiston yoshlari uchun o'z tilida axborot va fikr almashadigan joy. O'zbekcha internetning bir namunasi. Communicate within ourselves. Right. Well, I mean, I think that's a great idea. I think it's wonderful. Shunarli. Lekin tashqaridagi o'zbeklarchi, ular kira olmayapti-ku bu tizimga. Odamlarni ajratish emasmi bu? Facebookga masalan, dunyoning qayerida yashayotgan o'zbek bo'lmang, kirish mumkin. Muloqot o'z o'zbekcha ijtimoiy tarmoq bo'lishi mumkin, ammo hamma o'zbeklar va o'zbek tilini biladiganlar uchun ochiq emas. O'zbekistonliklar va umuman markaziy osiyoliklar debat qilishni, fikr almashishni bilmaydi deyishadi. Lekin ijtimoiy tarmoqlar yordamida odamlar hozir bunga astarlik bilan o'rganmoqda. Shunday emasmi? Siz bu borada izlanishlar olib borgansiz. I mean, it's hard to say because I think there are problems in online communication that span every culture. Umuman olganda internetda o'tirsangiz qizg'in bahs-munozara va achchiq so'zlarga guvoh bo'lasiz. Odamlar fikr bildiraman deya bir-birini so'kadi, haqoratlaydi, la'nat toshlari otadi. Bu illat tanlamaydigan illat. Siz agar O'zbekiston singari repressiv jamiyatda yashayotgan bo'lsangiz, o'zaro ishonch albatta juda past, gumonsirash kuchli. Odamlar dardini ochiq aytishga iymanadi. Anonim tarzda fikr bildirish keng tarqalgan. Odamlar o'zini o'zi senzura qiladi. Lekin shu bilan birga internetda o'zbek tilida ma'lumot boy manbalar ko'payib borayotgani nazarimda ijobiy hol. Intellektual jihatdan juda foydali manbalar. Menga o'xshab O'zbekiston tarixi va madaniyatiga qiziqqan odamlar uchun bu ayni muddao. Shuningdek turli mavzularda konstruktiv muloqot ketayotganini ham ko'ramiz. Qo'rqinch bor, lekin bilish, o'rganishga qiziqish ham, talab ham katta. G'arb matbuoti, xususan Amerika axborot vositalari O'zbekiston va mintaqani juda kam yoritadi. Bu yerda omma Markaziy Osiyo haqida qanchalik biladi degan bo'lardingiz. That's true for most Americans and like you just said it's a consequence of it not being covered in the news. Ko'pchilik amerikaliklar afsuski O'zbekiston va mintaqa haqida deyarli bilmaydi. Axborot vositalari ham biror fojia yoki katta voqea yuz berganida e'tibor qaratadi. Masalan, 2010-yilda Qirg'iziston janubidagi xunrezliklarni yoritishdi. Qolgan paytda esa jiddiy bir yondashib, ishchil o'rgangan holda yoritishmaydi. Men o'zim ham akademik, ham jurnalist sifatida mintaqadagi jiddiy masalalarga e'tibor qaratishga, amerikaliklarni ulardan ogoh etishga harakat qilaman. So I try to make, you know, Central Asian affairs a little more understandable for somebody who doesn't have that background. Most of the criticism Markaziy Osiyoda ayniqsa ziyolilar orasida shunday tanqidlarni ko'p eshitamizki, ularga ko'ra mintaqadagi siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy vaziyatni tahlil qilayotgan olimlar mentalitetni tushunishmaydi, o'ziga xos siyosiy jihatlarini anglashmaydi. Mana siz shu ekspertlardan birisiz. Qanday javob berasiz yuqoridagi tanqidga? Right. I mean, I think I do understand the political complexities of the region. Javobim shuki, mentalitetni ham, murakkab siyosiy jihatlarini ham tushunamiz. Hammaning nomidan gapirmasam-da, o'z nomimdan shuni aytishim mumkin. Davlat matbuotini o'qiyman, axborot vositalarini tinglab tomosha qilaman. Albatta, hamma narsani bilmasligingiz mumkin, ammo agar ochiq muloqot, fikr almashish va borib ko'rish uchun imkoniyat yaratilsa, jon deymiz. To'g'ri, g'arbda biz ko'proq tinglash o'rniga ko'proq gapiramiz. Nargi tomonni eshitish kerak. Lekin men mintaqada faqat rasmiylarga emas, oddiy odamlarga ham ko'proq quloq tutish kerak degan bo'lar edim. O'zbekistondan masalan g'arbning ko'plab tashkilotlari haydalgan, almashinuv dasturlari yopilgan, boshqalarga esa viza olish qiyin. Bunday sharoitda tashqi dunyo qanday qilib siz haqingizda yaxshiroq ma'lumot olishi mumkin? Internet hozir yagona vosita. Shuning uchun uni ham cheklashga urinishadi. Lekin blokirovkani chetlab o'tish yo'llari ko'p. Alohida mavzularga kelsak, Amerikada hozir O'zbekistonga harbiy yordam va bu mamlakat paxtazorlarida odamlarning zo'rlab ishlatilishi singari masalalarga e'tibor ketdi. Chunki amerikaliklar ularning puli nimaga sarflanayotgani va kiyib yurgan narsasi qanday mehnat evaziga ishlab chiqarilgani haqida
bilgisi keladi. Ijobiy yoritishga kelsak, Gulnora Karimova pul berib, o'zini reklama qilib turadi. Mening nazarimda O'zbekistonning kuchi bu uning iste'dodli yoshlari. Biz ularning qanchalik qiynalayotgani, imkoniyatlari naqadar cheklanganiga urg'u bersak, balki yordam bo'lar. Men o'zim shu haqda ko'p o'ylayman. O'zbekiston yoshlari bilan yaqin aloqadasiz, ularning dardini bilasiz. Amerika qanday yordam berishi mumkin ularga? I think that if possible it would be good if these educational exchange things like the Muskie program. Almashinuv dasturlariga yetadigani yo'q. Edmund Muskie va Fulbright singari programmalar yuksak cho'qqilarga intilgan yoshlar uchun bu yerda bilim olish va malaka oshirish imkoniyatini yaratadi. Ularni kengaytirish kerak. Har ikki xalqni bir-biriga yaqinlashtiradigan loyihalar bular. Ajoyib g'oyalar, yurt kelajagi uchun xizmat qiladigan tashabbuslar bilan chiqayotgan, oldinga intilayotgan yoshlar ko'p. Ularni qo'llab-quvvatlash kerak, nima kerakligini ulardan so'rash kerak. Ularni jiddiy qabul qilish kerak. Yurtini tashqi dunyoga, jumladan g'arbga mana shu iqtidorli insonlar tanitadi. There are some programs in the United States at certain universities. Amerikada Markaziy Osiyo bo'yicha ilm beradigan dargohlar bor. Siz ulardan birini Indiana universitetini bitirgansiz. Ularning roli qanday? I have a PhD in anthropology from Washington University, but before that I got my MA in Central Eurasian Studies from Indiana University. Men Indiana universitetida magistrlik unvonini olganman va doktoranturani Washington universitetida bitirganman. Bu maskanlarda Markaziy Osiyo xalqlari, tillari va madaniyati o'rgatadigan fakultetlar bor. Bitiruvchilarning aksariyati diplomatiya, xalqaro tashkilotlar, fuqaro jamiyati, jurnalistika, ilm-fan sohalariga yo'l oladi. Mintaqa bilan ishlayotgan mutaxassislar orasida shu dargohlarni tugatganlar juda ko'p. Thank you so much for stopping by. Thank you. Suhbatni internetda amerikaovozi.com saytida tinglab tomosha qilishingiz mumkin. O'zbekiston va Amerika orasidagi aloqalar, qolaversa bu davlatning Markaziy Osiyoning barcha respublikalari bilan qanday munosabatda ekani haqida saytimizda ko'plab tahliliy maqolalar topasiz. O'zbekistonda eslatib o'taman, bevosita efirga chiqa olmaymiz. Saytimizga to'siq qo'yilgan, lekin muqobil adreslarimiz bor. Masalan, xalq.me yoki imkon.info. Ular orqali kira olmasangiz, biz bilan bog'laning, yangi manzilni ko'rsatamiz. Sifon degan maxsus programma bor. Bu blokirovka qilingan saytlarga kirishning oson va xavfsiz yo'li. Programmani yuklab olish talab qilinadi. Buning uchun O'zbek elektron pochta belgisi amerikaovozi.info degan adresga maktub yo'llang. Sizga link yuboramiz. Amerika ovozi deb qidirsangiz, dasturlarimizni YouTube singari video manbalardan ham topasiz. Shuningdek, Odnoklassniki, Мой мир, ВКонтакте, Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz.